Assalomu alaykum, hurmatli huzur ko'yuvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultoyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 8-ci ayning 20-ci kuni juma. Hammalaring bugungi muborak juma kuni xayrli bo'lsin. Aziz ko'rimlar, to'nda diqqatingizga bugungi xabarlar programmasining tafsilotida bo'lsin. Dunyo Uyg'ur qurultoyi ba'zi xalqaro organlar, kishilik huquq tashkilotlari va chet el agentliklariga ayrim-ayrim holda murojaatnoma yo'llab, mushu yakshanba kuni 25 davlatda bir tutash holda ilib beriladigan 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyi vakil saylimiga kuzatuvchilik sifatida qatnashib berishni iltimos qildi. Undan boshqa Dunyo Uyg'ur qurultoyi yana mushu yakshanba o'tkaziladigan vakillik saylimi haqida xalqaroga maxsus inglizcha bayonot e'lon qilib, har qaysi allada ilib beriladigan vakil saylimining adil va demokratik usulda ilib berilishiga kafolatlik qilinadiganligini qayta ta'kidlab o'tdi. Yakshanba o'tkaziladigan saylomda 300 nafardan ortiq vakil nomzodi qurultoy tayyorlik komiteti tomonidan bekitilgan 200 nafar rasmiy vakillik uchun raqobatga kiradi. 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyi tayyorlik komitetining talabi bo'yicha bu qitimqi vakillik saylimiga qatnashadigan nomzodlarning taxminan 3dan 1 qismi yoshlar va xonim-qizlardan tarkib topdi. Dunyo Uyg'ur qurultoyining raisi Dulqun Aysa, qurultoy ijroiya komitetining raisi Umar Qanat va 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyi tayyorlik komitetining raisi Farat Yorong'och apandalar bu munosabat bilan bugun istansimizga qilgan so'zida butun vakil nomzodlariga yakshanba o'tkaziladigan saylovda muvaffaqiyatlik tilash bilan birga saylovchilarni ovoz berganda yoshlarimiz va xonim-qizlarimizni nazardan saqit qilib o'tmaslikka chaqirdi. Dunyo Uyg'ur qurultoyi bundan burun e'lon qilgan bayonotlarida 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyi vakillarining va rahbarlik hay'atining eng oz 3dan 1 qismining yoshlar va xonim-qizlardan tarkib tepishiga kafolatlik qiladiganligini bildirgan edi. Mushu yakshanba kuni Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Amerika, Yaponiya, Turkiya, Norvegiya, Germaniya qatorliq ba'zi davlatlarda yakshanba kuni maxsus saylov sanduqi qurildi. Korona vabosi tufaylidan jamoatni yig'ib saylov o'tkazish imkoniyati bo'lmagan Avstraliya qatorliq ba'zi davlatlarda shu davlatda tasdiq qilingan vakil saylash komitetlari to'ri orqali ovoz berish yoki telefon orqali tashkilot rahbarlari va a'zolarining bir-birlab ro'yini sinash va ma'qulligini ilish usullari orqali vakil nomzodlari ichidan rasmiy vakillarni turg'izib chiqadi. Uyg'urlarning soni oz bo'lgan davlatlardagi vakillar qurultoy tayyorlik komiteti tomonidan tanlab bekitiladi. Hozirgi 6-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyi vakillarining vakillik saloyida butun dunyo miqyosida bir tutash holda vakil saylimi o'tkaziladigan 22 avgust kuni rasmiy oxirlashadi. Navbatdagi qurultoy rahbarlik hay'atining vazifa o'tash muddati bo'lsa 11-ci ayning 13-ci kunidan 14-ci kunigacha Chexiyaning poytaxti Pragada o'tkaziladigan 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyining rahbarlik saylimiga qadar davom qiladi. Bu navbatli qurultoy vakillarining ishonchli va sog'lom bo'lishiga kafolatlik qilish va Xitoy josuslarining qurultoyga singib kirilishining oldini olish uchun qurultoy vakilligiga iltimos sunilgan taxminan 400 nafar yaqin kishi dastlabki qadamda shu davlatlardagi Uyg'ur tashkilotlari bilan vakil saylash komitetlarining bir-birlab tekshirishidan o'tkazildi. Ikkinchi bosqichda bo'lsa ular yana qurultoy tayyorlik komitetining qayta tekshirishidan o'tkazildi. Oxirgi bosqichda bo'lsa qurultoy raisligi, qurultoy taftish hay'ati va qurultoy ichki ishlar komitetining tekshirishidan o'tkazilib, 300 nafardan ortiq kishining nomzodlik saloyida rasmiy muqimlashtirildi. Mushu yakshanba har qaysi allada o'tkaziladigan vakil saylimining saylom belti 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyi tayyorlik komiteti tomonidan hozirlanib, har qaysi davlatlardagi saylom komitetlariga yetkazib berildi. Saylom beltida har bir davlatdagi vakil nomzodlarining ism, familiyasi va shu davlatdan saylab chiqiladigan rasmiy vakillarning soni o'rin olgan bo'lib, 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyining rasmiy vakillarining tizimligi 9-ci ayning 1-ci kuni qurultoy tayyorlik komiteti tomonidan e'lon qilinadi. Vakillarning tizimligi e'lon qilingan kundan e'tiboran rasmiy vakillar o'zlari qurultoyning har qaysi organlariga rahbarlikka nomzod ko'rsatishga boshlaydi. Qurultoy rahbarligiga nomzod bo'g'ichlarga qo'yiladigan shartlar, saylanadigan organlar va bu organlarning saloyiti va xizmat doirasi haqidagi materiallar qurultoy tayyorlik komiteti nomzodlar komissiyasi tomonidan har bir vakilga bevosita yetkazib beriladi. Dunyo Uyg'ur qurultoyi markazi organining istansimizga bildirishchi 7-ci navbatli qurultoyning rasmiy saylab chiqilgan vakillari millat vakili yoki parlament a'zosi tusini olgan oloydi saloyatga ega bo'ladi va ular o'zlari turishliq davlatlarda Dunyo Uyg'ur qurultoyiga to'liq vakillik qilish saloyatiga ega bo'ladi. Vakillarning alohidiliklariga qarab ular qurultoy qarmog'idagi har qaysi xizmat komitetlariga doimiy a'zoliqqa taqsim qilinadi. 7-ci navbatli qurultoyda vakillarga maxsus oloyda ishlangan vakillik kimligi tarqitib beriladi. Qurultoy rahbarlari qurultoy vakillari ichidan saylab chiqiladi. Undan boshqa yana 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyining vakilligiga rasmiy nomzod bo'lish saloyatiga erishgan, ammo saylovda vakil bo'lib saylanmagan butun nomzodlarga kandidat vakillik saloyati beriladi. Kandidat vakillar Dunyo Uyg'ur qurultoyi ijroiya komitetining kengaytirilgan yig'inlarga va qurultoy tomonidan chaqiriladigan milliy kengash yig'inlariga bevosita qatnashish saloyatiga ega bo'lib, qurultoy vakillarining ichidan vafot bo'lgan, iste'fo bergan yoki turli sabablar bilan vakillikka qoldirilganlarning o'rniga kandidat vakillar to'liqlab saylanadi. Alohida ahvol tufaylidan Kanadada 7-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultoyining vakillik
prezidentlik saylımın müddətdən bir həftə burun, yəni 15-ci avqust yekşənbə günü 300 nəfər yaxın qeyrindişimizdən qatnışıda ötküzülgən və demokratik usuldakı saylam arqalıq 15 nəfər rəsmi vəkil və 3 nəfər kandidat vəkil saylab çıxılgan idi. Xitay bilan Tojikiston birlikda terrorlikka qarshi birlashma manever boshlagan. Egilnishchi Xitay jamoat xavfsizlik ministrligi bilan Tojikiston ichki ishlar ministrligi birlikda uyushtirgan bu manever 2 kun davom qiladi ekan. Janubiy Xitay atiganlik kesining xabar qilishchi Talibanlar Afg'onistonni egilib 3 kundan keyin o'tkazilgan bu manever Xitayning rayondagi bexatarlik andisining kuchayganligini namoyon qiladi ekan. Xitay hukumatı Afg'oniston va O'rta Osiyodagi diniy asabiy guruhlar va terrorchilarning chegaradan o'tib Sharq Turkistonga kirishidan, shundaqli Xitayning bir balvoq bir yo'l qurilishiga xavf tug'dirishidan ansiraydi ekan. Xitay jamoat xavfsizlik ministrining ministri Jao Kechi bu vaqtga yozma bayonotida birlashma manever Xitay Tojikiston ikki tarafning terrorlikka qarshi turish kuchlarining mahorat saviyasini o'stiradi hamda ikki tarafning terrorlikka qarshi turish irodasini namoyon qiladi degan. Ikki taraf yana tashkilik jinoyatlarga qarshi turish, uchur almashtirish va yuqori sapoli xodimlarni yetishtirish qatorliq masalalarni muzokara qilgan. Xabarda aytilishicha, kelar oyda Tojikiston Shanghai hamkorlik tashkilotining boshliqlar yig'iniga sohibxonlik qiladigan bo'lib, navbatdagi Afg'oniston vaziyatining bu yig'inning eng muhim kun tartiblaridan biri bo'ladiganligi mo'ljallanmoqda ekan. Chat allardagi Uyg'ur kuzatuvchilarining qarishicha Amerika Afg'onistondan askar chekindirib chiqqandan keyin Xitoy hukumatı bir tarafdan Taliban kuchlari bilan yaqin munosabat qurishga kirishgan bo'lsa-mu, ammo yana bir tarafdan Sharq Turkistonning muqimligi masalasida yanada Talibandan davomliq andisha qiladi ekan. Holbuki Afg'oniston doiralari texa oldingi oyda Afg'onistonda 10 nafar Xitoy josusini qo'lga tushirgan edi. Ular bu Xitoy josuslari ichida 2 nafarining Talibanga tabi terrorlik tashkiloti haqqoniy to'ri bilan munosabati bog'liq edi. Bu 10 nafar Xitoy josuslarining Afg'onistonda Sharq Turkiston Islom harakatidan iborat bu saxta tashkilotni ida qilmoqchi bo'lganligini bildirgan edi. Dunyo Uyg'ur qurultayining muavin raisi Farid Yoronqash apandi bu munosabat bilan bugun istansimizga qilgan so'zida muhojiratga qayrindoshlarimizni 2001 yili Afg'onistonda nohaq holda tutqun qilinib Guantanamo'ga qamalgan 22 nafar Uyg'ur qayrindoshimizning vaqasidan savoq ib xato vaqtda xato yerda turib qolmaslikqa Afg'onistondagi ichki mojarolardan bo'libmi Talibondan uzoq turishga dalolat qildi. Farid Yoronqash apandim so'zida yana garchi Guantanamo'ga qamalgan 22 nafar qayrindoshimiz Amerika soti tarafidan dushman jangchisi emas faqatla xato vaqtda xato yerda turib qolgan degan hukm bilan ilgari oxir bo'lib ozod qilingan bo'lsa-mu, ammo Xitoy hokimiyatining Guantanamo'ga qamalgan Uyg'urlarni va Uyg'urlarning Afg'onistondagi mavjudligini eg'ir darajada suiiste'mol qilib, butun Uyg'ur milliy harakatini xalqaro terrorizmning bir parchasi qilib ko'rsatishga uringanligini. Uyg'ur milliy harakatining mu xili yillarigacha o'zini biz terrorist emas deb oqlashga majbur qolganligini xotirlatib o'tdi va Sharq Turkiston masalasi xalqaroda tarixiy bir burilish nuqtasiga qadam qo'ygan va xalqaro jamoatchilikning yuksak darajadagi qo'llashiga erishayotgan bugungi kunda har bir Uyg'urning yuksak darajada masuliyatchan va aloydi sagak bo'lib, insoniyatning o'rtaq qimmat qarishiga aylangan demokratiya va kishilik huquq prinsiplari bilan dushmanlashgan har qanday guruh va kuchlardan uzoq turishi lozimligini ta'kidladi. Biden Times nomliq jurnal Uyg'urlar xizmat tepishda duch keladigan ayirmachilik haqida maxsus tekshirish ilib borgan. Ular bu vaqtda e'lon qilgan xabar maqolasida Uyg'urlarning Xitoydagi amgak bozorida sistemli qoldi kamsilishga uchraydiganligini bildirgan. Xabarda aytilishicha ular Xitoyda xizmat e'lonlari chiqargan Leapin.com va 51job.com qatorliq ikki cho'ng torbatni analiz qilib, uningdagi 55%dan ko'proq xizmat e'lonida ochiq oshkor holda Uyg'ur, Tibet, Tungan qatorliq millatlar qabul qilinmaydi deb yozilganligini ko'rgan. Xabarda aytilishicha bu e'lonlarning 24%ida osonlik millatlarning ishqi o'rilishish normasi to'shdi deyilgan bo'lsa, ba'zi e'lonlarda odam og'uchi o'rinlar islomiy yemak ichmak odati bor kishilarni o'ylashmaydiganligini ochiq degan. Ya'ni faqat roz tutmaydigan osonlik millatlarini qabul qilamiz deb oloydi ta'kidlagan. Torbatlardagi xizmat e'lonlarining faqat 5%idalo osonlik millatlar qabul qilinadi deb yozilgan. Biden Times jurnali bu vaqtda chat allardagi bir qancha Uyg'ur yoshining tajribalarini o'rtoqlashgan bo'lib, ular bu Uyg'ur yoshlari duch kelgan ayirmachilikning Uyg'urlar uchun o'rtoq bir vaziyat ekanligini bildirgan. Mazkur maqolada Uyg'ur kishilik huquq qurilishining tadqiqotchisi Henri Shojivskiyning so'ziga muyar berilgan bo'lib, o'z so'zida Uyg'urlar xizmat tepishda duch kelgan kamsitish ular duch kelayotgan nurg'ulg'an kamsitish va ayirmachiliklar orasidagi faqatla biri deb ta'kidlagan. Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi dunyoni Talibanlarga obyektiv baho berishga chaqirgan. U yana Talibanlarning ilgirgidan oqilona bo'lib ketganligini ilgari surgan. Ma'lum bo'lishicha Wang Yi bu so'zlarni Angliya tashqi ishlar ministri Dominic Raab bilan telefon suhbati qilganda degan. U so'zda xalqaro jamiyat Talibanga bism qilishning o'rniga uni aktiv yo'lnishga yetaklashi kerak degan. Wang Yi'ning bu so'zlari bugun xalqaro axborotlarning zo'r diqqatini qo'zg'adi. Xitoy hukumatı Talibanni tex rasmiy e'tirof qilmagan bo'lsa-mu, biroq u Taliban bilan allaqachon g'ayri rasmiy uchrashuvlar o'tkazgan. Xabarlarda Amerika hukumatı
2021 yılı aprildan başlap Afganistan'daki harbiy qismlarni chekindirishga boshlagandan beri Xitoy hukumatining yangidan paydo bo'lgan bu siyosiy bo'shliqni to'ldirishga qattiq oldirayotganligi tilga ilingan. Xitoy tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi Hua Chunyangmi 19 avgust kuni qilgan so'zida Talibanni qo'llab bir masalaga baho berganda biz ilgari yuz bergan ishlarga emas, balki hozir yuz berayotgan ishlarga muqarishimiz kerak. Afganistan vaziyatining tez o'zgarishi shuni isbotlaydiki, tashqi dunyoning bir davlatga bergan hukmi obyektiv va to'g'ri emas degan. Chet ellardagi mutaxassislarning aytishicha Xitoy hukumatining Taliban hukumati bilan bo'lgan hamkorligi o'tgan bir necha haftadan buyon borliq kelgan hodisa emas. Ular o'tirsidagi aloqa va hamkorlik necha 10 yillab tarixga ega. Taliban kuchlarining Afg'onistonda hokimiyat beshigiga chiqishi bu qildiki hamkorlikni texim yuqori pallaga chiqarishi tamoman mumkin ishkan. Xitoy hukumatining Taliban bilan bo'lgan munosabati va uning Uyg'urlarga ko'rsatadigan ta'siri navbatda chet ellardagi Uyg'ur kuzatuvchilarining kuchlik diqqatini qo'zg'amoqda. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining bu yil 9 ayning 10 kunidan 13 kunigacha Londonda o'tkazilgan 2-chi qitimli sotining butun jarayoni sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiy to'g'ri televiziyasining YouTube kanali orqali naq maydondan bevosita tarqatiladi. Bu qitim sudda guvohlik beradigan chet ellik shohidlarning so'zlari istansimiz tarafidan alohida taklif qilingan 2 nafar tarjimon orqali naq maydondan bevosita tarjima qilinadi. Istansimiz sud boshlanishidan bir kun burun, ya'ni 9 ayning 9 kuni sudga qatnashish uchun Londonga kelgan Sharq Turkistonlik guvohchilar va kuzatuvchilarning qatnashida cho'ng tipdagi naq maydon suhbat programmasi o'tkazildi. Sudning oxirgi kuni bo'lgan 9 ayning 13 kuni kechda so'z solidi Dunyo Uyg'ur qurultiy tarafidan Angliya parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarorining qabul qilinishida boshlamchilik roli o'ynagan va bu sababdan Xitoyning embargosiga uchirgan Nusrat G'ani qatorliq parlament a'zolariga sharafnoma tarqitish marosimi o'tkazildi va mazkur marosim istansimizning YouTube sahifasi orqali naq maydondan tarqitiladi. Shuni hozirdan boshlab istansimizning YouTube sahifasiga obuna bo'ling va bu tarixiy fursatni qochirmang. Dunyo Uyg'ur qurultiy markazi ishxonasining istansimizga bildiruvchi xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining bu yil 9 ayning 10 kunidan 13 kunigacha Londonda o'tkaziladigan 2-chi qitimli sotiga taklif qilingan chet ellik guvohchilarning hammasi tugidek xalqaroga to'nilgan qonunshunos va advokatlardan tashkil topadi. Bu navbatlik sotning ommaviy ochiq bo'limi 3 kun bo'ladi va sotning 4-chi kuni Uyg'ur sud kollegiyasining baholash hay'ati o'zining ishki yig'inini o'tkazib, bu 2 qitimli sotda o'tirg'ich tushgan dalil isbotlar asosida qonuniy analiz ilib boradi. Bu yil 6 ayning 4 kunidan 7 kunigacha Londonda o'tkazilgan tunji navbatlik sud mazgilida Angliyaga kiradigan har qanday bir kishini bir haftalik karantin ostiga olish va bu jarayonda 3 qitim korona testidan o'tkazish tizimi yo'lga qo'yilgani uchun sudda guvohlik berguvchilarmi bir hafta burun Angliyaga kelishga majbur bo'lgan. Sudga kuzatuvchi sifatida qatnashishni orzu qilgan qarindoshlarimizmi Angliyaga kirishga omadsiz qolgan edi. Yaqinda Angliya hukumatı yuqoriqida karantin tadbirlarini butunlay amaldan qoldirdi va chet elliklarning Angliyaga kirishini qulaylashtirdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa apandi bu vaqtda istansimizga qilgan so'zida 2-chi qitimli sotning teximi ko'p shohidlarning qatnashida muvaffaqiyatli holda o'tkazilishiga ishonch bilan qaraydiganligini ifoda qilish bilan birga dunyoning har qaysi allardagi bo'libmi Yevropadagi qarindoshlarimizni agar imkoniyati yor bo'lsa 9 ayning 10 kunidan 13 kunigacha Londonda o'tkaziladigan 2-chi qitimli sotiga kuzatuvchi sifatida qatnashishga va bu orqali sotda guvohlik beradigan shohidlarimizga madad berishga chaqirdi. Hurmatli uzr ko'yuvchilar. Yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiy to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasida diqqatingizga sundik. Keyingi qitimli programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishga yomon bo'g'aysizlar. Xayr-xush.